İngiliz dilidan so'zlashuv darslari, boshlang'ich daraja. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Mushtari Boymatova va men Ibrat farzandlari loyihasida speaking, ya'ni so'zlashuv darslarini olib boraman. Bugungi 40-darsimizning mavzusi Discussing Current Events and News, ya'ni o'tgan darsdagi 39-darsimizdagi mavzuning davomi. O'zbek tilidagi tarjimasi albatta hozirgi voqealar va yangiliklarni muhokama qilish. İkinci qism. Demak, biz bugun sizlar bilan joining the conversation, ya'ni suhbatga qo'shilishni o'rganamiz. O'tgan darsda biz qanday qilib suhbatni boshlashni o'rgangan edik, ya'ni o'sha yangiliklarga aloqador bo'lgan suhbatni qanday qilib boshlash mumkinligini o'rgatgan edim. Bugun esa sizlarga qanday qilib o'shanda yangiliklarni muhokama qilinayotgan insonlarning suhbatiga join, ya'ni qo'shilish mumkinligini iboralar yordamida ko'rsatib beraman. Demak, birinchi iboramiz bizni I read, heard about that too. Bittasini tanlaysiz. Yoki read, yoki heard. Yana qaytarib o'taman. Read emas, balki read, chunki men bu haqida ham o'qiganman. Men ham bu haqida o'qiganman yoki men ham bu haqida eshitganman deyish uchun read fe'li hozirgi zamonda read, o'tgan zamonda esa read. Read. Ya'ni men ham o'qidim. O'qiganman o'tgan zamon. Shuning uchun read o'qiymiz. I read about that too. Men ham bu haqda o'qidim. Yoki o'qiganman. Yoki I heard about that too. I heard about that too. Men ham bu haqda eshitdim. Demak, ikkita variant. I read about that too. I heard about that too. Men ham o haqda o'qidim. Men ham o haqda eshitdim. U deya biz o'sha yangilikni nazarda tutyapmiz. Ya'ni bizdan oldin qandaydir bir inson o'sha yangilik haqida biror bir mavzuni ochdi va biz o'sha mavzuga shunchaki qo'shilmoqchimiz. Join, ya'ni qo'shilmoqchimiz o'sha suhbatga. Shuning uchun I heard about that too. Men ham eshitdim bu haqda. I read about that too. Men ham bu haqda o'qidim degan gaplar bilan boshlasak bo'ladi. Misol tariqasida bizga kimdir mavzuni boshlayapti. I saw in the news that chess players from Uzbekistan won the world championship. I saw in the news that chess players from Uzbekistan won the world championship. O'zbekiston shaxmatchilari jahon chempionligini qo'lga kiritganligini xabarlarda ko'rdim. Qarang, xabarlarda ko'rdim deyish uchun I saw in the news. See fe'li o'tgan zamonda saw tariqasida kelyapti. Men ko'rdim. I saw in the news. I saw in the news. Men xabarlarda ko'rdim. Nimani? That. That ya'ni bog'lovchi so'z. That keyin ega. Chess players. Chess players shaxmatchilar. Qanday shaxmatchilar? From Uzbekistan. O'zbekistondan. From Uzbekistan. Nima qilishdi ular? Won the world championship. Won the world championship. Ya'ni jahon chempionligini yutdi, qo'lga kiritdi. Win fe'li won ko'rinishida kelgan, o'tgan zamonda ishlatilgani uchun. Demak, ular allaqachon yutganki, men yangiliklarda uni ko'rdim. I saw in the news that chess players from Uzbekistan won the world championship. Yoki bizga yana savollar berilishi mumkin. Have you seen the news? Have you seen the recent news about the presidential elections? Have you seen the recent news about the presidential elections? Ahmed Bey, presidential elections. Have you seen the recent news about the presidential elections? Ya'ni prezidentlik saylovlari haqidagi so'nggi yangiliklarni ko'rdingizmi? Have you heard bo'ladigan bo'lsa, eshitdingizmi? Have you seen? Demak, uchinchi ko'rinishda kelgan, yana qaytaraman. Saw emas, shuning uchun seen. Nima uchun? Chunki have bilan ishlatilgani bois, bu yerda biz fe'lni uchinchi ko'rinishda ishlatishimiz kerak. Demak, ushbu savolda ham about so'zidan keyin bitta ot kelish kerak, ya'ni presidential elections, prezidentlik saylovlari to'g'risida. Siz qaysi mamlakatda aniq aytayotganingizni, nazarda tutayotganingizni bildirish uchun in deya qaysi mamlakatda nazarda tutganingizni aytishingiz mumkin. In the USA, misol uchun Amerikada. Yoki istalgan boshqa mamlakatni olishingiz mumkin. In Kazakhstan, in Uzbekistan va hokazo.
Demak, javob tariqasida biz nima deymiz? No, I haven't read. Yoki no, I haven't heard about that yet. Yet so'zi bizda hali yo'q degan ma'noni beradi. O'zi shunchaki hali degan ma'noni beradi, lekin faqat inkor yoki so'roq gaplarda ishlatilgani bois biz hali yo'q deya tarjima qilsak ham bo'ladi. Demak, no, I haven't read. Yo'q, men bu haqida hali o'qimagan. No, I haven't heard about that yet. Yoki yo'q, men hali bu haqida eshitmagan edim, eshitganim yo'q degan ma'nolarini beradi. Shunda biz agar yangilikdan boxabar bo'lmasak, suhbatga qo'shilish jarayonida biz yo'q deya, nima bo'ldi deya tafsilotlarini bilish uchun ushbu gaplardan foydalanishimiz mumkin ekan. Demak, no, I haven't read about that yet. Yo'q, men hali bu haqida o'qimagan edim, o'qiganim yo'q. Yoki no, I haven't heard about that yet. Yo'q, men bu haqida hali eshitganim yo'q. What happened? Nima bo'ldi? What happened? What's going on? What's going on? Nima bo'lyapti? What's going on? Nima bo'lyapti? Ya'ni o'sha mavzu to'g'risida albatta bir savolni beryapti. Aslida siz o'sha oxirgi ikkita savolni ham ko'rib turganingiz vaziyatda, biror bir vaziyatni ko'ryapsiz va siz bu yerda nima bo'lyapti deyish uchun ham ishlatishingiz mumkin. What's going on? Nima bo'lyapti? Yoki bir nimalar bo'lgan va siz o'sha jarayonni ko'rmadingiz va nima bo'ldi deyish uchun what happened? What happened? Nima bo'ldi deyish uchun ishlatishingiz mumkin. Demak, ishlatish turi ushbu oxirgi ikkita savolni universal. Davom etamiz. Confirmation questions. Tasdiqlash savollari. Qanday tasdiqlash savollari? Aytaylik, siz yangilik haqida eshitgansiz, lekin sal boshqacharoq variantini eshitgansiz, yoki ma'lumotlar sal boshqacharoq turdagini eshitgansiz, yoki siz aytaylik, o'sha ma'lumotni eshitganingizdan biroz vaqt o'tdi va balkim yangiroq yangiliklar chiqqandir, yoki siz aksincha yaqinda ko'rdingiz va sizga do'stingiz yoki suhbatdoshingiz eskiroq ma'lumotni beryapti va hokazo, va shuning uchun siz tasdiqlash savollarini berishingiz mumkin. Va bu yerda biz tasdiqlash uchun isn't, aren't, ya'ni fe'lni, to be fe'lini inkor shaklini oldinga chiqaramiz. Isn't, aren't, emasmi degan ma'noni beradi. Emasmi. Demak, isn't yoki aren't va otni qo'shamiz. Aren't the elections finished? Aren't the elections finished? Ya'ni saylovlar tugamadimi? Saylovlar tugagan-ku, qanday yangiliklar degan ma'noni beryapti bu yerda bizga savol berishdi. Have you heard about the recent presidential elections? Va biz bu yerda aren't the elections finished? Aren't the elections finished? Saylovlar tugamadimi degan savolni berishimiz mumkin. Va bizga albatta ma'lumotni aniqlashtirish uchun maqsadida berganmiz bu savolni. Bizga to'liqroq ma'lumot berishadi shunda. Yo'q, tugadimi, bilmagan edim, xabarim yo'q edi degan gapni eshitishimiz mumkin bu yerda. Yoki aksincha, yo'q, men boshqa mamlakatni nazarda tutyapman, bu mamlakatda endi boshlandi degan javobni, yoki istalgan turdagi javoblar kombinatsiyasi har xil bo'lishi mumkin. Eng muhimi, siz o'sha yangilik to'g'risida biroz ma'lumotga ega bo'lsangiz va sizga kimdir biror bir narsa aytganidan keyin o'zingiz shubhaga borishni boshladingiz, o'sha bilgan ma'lumotingiz to'g'rimi yo'qmi, va tasdiqlash savollari, ya'ni confirmation questionsni berishingiz mumkin o'sha vaziyatlarda. Yoki agar bu yerda mana misol uchun fe'l yo'q edi, finish tugagan, ya'ni sifat bo'lgani bois biz isn't yoki aren't fe'llarini ishlatganmiz. Agar fe'l bo'ladigan bo'lsa, sizda didn't yordamchi fe'lini ishlatasiz. Qilgan emasmi degan ma'noni beradi. Qilgan emasmi? Misol uchun, didn't they win the championship in spring too? Didn't they win the championship in spring too? Ya'ni bizga o'zbekistonlik shaxmat o'yinchilari jahon chempionligini yutdi deyishgandan keyin biz ular bahorda ham yutishmagan edimi degan, ya'ni remark o'zimiz uchun qilib olmoqchimiz, ya'ni o'sha ma'lumot, bilgan ma'lumotim to'g'rimi yo'qmi degan shubhani o'zimizdan yiroqroq qilish uchun. Didn't they win? Qarang, didn't they win emas, didn't they win, didn't they win the championship in spring too? Ular bahorda ham chempionlikni qo'lga kiritishmadimi? Davom etamiz. O'zimizni fikrimizni yangiliklar to'g'risida bildirish maqsadida ushbu iboralardan, gaplardan foydalanishimiz mumkin. Giving your opinion, o'zingizning fikringizni bildiring, ya'ni qanday qilib? I think it's awful.
qandaydir bir yomon yangilikni eshitgandan keyin biz menimcha bu dahshatli, I think it's terrible bu juda ham qo'rqinchli deyishimiz mumkin. Yomon yangiliklarni albatta eshitsak, agar yaxshi yangiliklarni eshitsak, albatta biz I think it's great, I think it's super degan gaplarni ham ishlatishimiz mumkin. Demak, I hope things improve, ya'ni umid qilamanki ishlar yaxshilanadi. Yoki I hope things improve deya biz umid qilamanki vaziyat yaxshilanadi degan gaplarni ham ishlatishimiz mumkin. Ya'ni unchalik ham yaxshi bo'lmagan yangiliklarni eshitganimizdan keyingi reaksiyamiz bu tabiiy holdagi shu bo'ladi. Biror bir yaxshi reforma yoki yangilik to'g'risida eshitadigan bo'lsak, I think it's a good idea. Menimcha bu yaxshi fikr degan gaplarni ishlatishimiz mumkin. Demak, shu bilan biz bugungi darsimizni yakunlaymiz. Keyingi darslarda sizlar bilan ko'rishguncha, see you.